salom do'stlar bugun sizlar bilan elkayo qo'shimchasini o'rganamiz bu qo'shimchani o'zbekchada tarjima qilsak mizmi degan ma'noni beradi bu qo'shimcha nimadir qilishingizdan oldin suhbatdoshingiz yoki bo'lmasa tiglovchining fikrini so'ralganda ishlatiladi ya'ni tinglovchiga nimadir birgalikda bajarishni taklif qilganda yoki bo'lmasa uni fikrini so'ralganda ham ishlatiladi bu qo'shimchadan foydalanaotganda birinchi shaxs ko'plikda keladi yoki uni bo'lmasa tushib qoladi ya'ni chona na so'zlari o'rniga o'ray degan so'zdan foydalanasiz agar fe'l undosh bilan tugamasa la kayo undosh bilan tugasa esa il kayo qo'shimchasi qo'shiladi misol uchun o're onil kache chomshim mogul kayo tarjimasi biz bugun birgalikda tushlik qilamiz bu yerda ko'rishingiz mumkinki o'ray biz so'zidan foydalandi yoki bo'lmasa kacha yonapul tarjimasi hafta oxirida birga kino ko'ramiz bu yerda esa birinchi shaxs tushib qolmoqda agar fe'l undosh la bilan tugasa faqatgina kayo qo'shimchasi qo'shiladi misol uchun chonyoge oshveral mandel kayo tarjimasi kechqurun osh tayyorlaymizmi agar fe'l noto'g'ri fe'llar katta katta yoki boshqalar bo'ladigan bo'lsa achimdag t o'rniga l qo'yiladi va undan keyin esa ilk ilkayodan foydalaniladi. misol uchun posta chonrjankaji korol kayo tarjimasi avtobus bekatgacha piyoda yuramizmi